Assalamualaikum, Assalamualaikum barchaga. Ismim Oybek Mirzayev, Ozbekovich. 88-yil 15-mart kuni tavallud topganman. Qiziqishlarim juda ham ko'p. Bittasi shou biznes. San'atga qiziqishim 2007-yil boshlangan. Ukam deyman, Sherali. Bizani biz xolavachamiz. Sherali bilan baravar nima deydi? Sherali bilan qo'shiq yozdik. I ashul etish boshladik. Fayoz guruhi bo'lib chiqqanman. Fayoz guruhi bo'lib 2013-yilgacha ijod qildik. Shuni orasida 4ta 5ta albom qildik. Ko'p bastakorlar bilan, ko'p shoirlar bilan ishladik. Va davlat ishiga kirdim. Davlat ishida ancha yurishlar qildim. Yomon bo'lmadi. Va o'sha baribir qanaqadir san'at o'ziga tortdi. O'sha baribir qaytishga majbur bo'ldim. Sen sizga kirganimni oxirgi bizani bitta klip bor. Sen ketarsan degan nomlangan ashulaga olingan klip. Ana o'sha klipni Durdanov yozib bergan, syomka qilib bergandilar-da. O'sha vaqtlari tanishib ana qilib qolganman, ijodlari yoqqan va yana murojaat qildim Durdanovga. Shu orqali kirib ketdim. Maqsadim o'zi klip olish edi. Durdanov bilan boshda gaplashganimda ko'rinishing salbiyga tortar ekan. Nima deysan deb savol berdi menga deb. O'ylamasdan ham rozi bo'ldim. O'ylamasdan rozi bo'lganim sababi men o'yladim yomon rol to'g'ri, yomon rol ham har xil bo'lar ekan-da. Juda ham yomon rol bunchalik darajada deb o'ylamaganman. Lekin yomon rol o'ynaganimdan hech ham afsuslanmayman. Chunki bu bor yo'q rol. Hayotimga bog'lamayman buni. Hayotimdan kelib chiqib o'ynadim desam xato bo'ladi. Bu bor yo'q rol va o'shancha rozi bo'lganman. Boshqa variantim yo'q. Men oldin ham intervyu vaqtida aytganman, kamchilik ko'rmadim. O'sha 1 yil davomida, mana 1 yil bo'ldi sensor kirganimga, kamchilik ko'rmadim. Naprot, o'zimga kerakli narsalarni olaman. Serialdagi yomonliklardan o'zimga anov chiqaryapman. O'ynagan rolim endi qanchalik yomon bo'lmasin, baribir odam o'ziga ovoladigan joylar bor-da. Ana o'shanda foydali taraflarni o'zimga olib hayotda tatbiq qilaman. Birinchi faslida kim desam bo'ladi? Sarvar Isayev o'ynagan roli. Menga juda yoqadi, keyin o'zim rolim o'zimga yoqadi. Juda ham yoqadi. Aytaman, men hech qachon yomon rol o'ynaganimdan afsuslanmayman. Ikkinchi faslida Charos. Odina. Juda ham qiynalgan, juda ham yig'lagan, ezilgan. Qanaqadir ko'p narsani eslatadi. Qayg'uli juda ham. Lekin yaxshi o'ynab bergan. Mani yoshligimdan orzu qilgan rolim bor. Endi yoshligimdan san'at sohasiga qiziqqanman. O'shaning uchun ashula aytganman, o'shaning uchun kinoga kirdim. Orzu qilgan rolim, xohlagan rolim o'zim sportchi bo'lganim uchun sport sohasidagi qanaqadir rolni ijro qilish mening orzum bo'lgan. Ring sahnalari yoki ko'cha janglari shunga o'xshagan ana urush sahnalari mening uchun orzu bo'lgan. Qachon vaqt kelsa o'ynayman. O'zim YouTube'ga kirib serialni ko'raman-da, lekin kommentariyasini o'qimayman. Sababi juda yomon kommentariy yozilgan edi. Endi bilaman, u menga nisbatan emas. Kinoda rol ijro etgan aktyorga nisbatan aytilgandi. Aktyor roliga nisbatan. U baribir menga yomon ta'sir qilgani uchun men o'qimas edim. Mayli, savol o'qib ko'ring, bitta endi qiziqtirdingiz. Astagfirullah. Ay, mayli.
Erkeğin kancığının manası değil mi? Erkeğin kancığı deyip... Mayli endi har xil so'kish mumkin boshqa, lekin kommentariyada unaqa gap. Mana shu yerga tashlaylik. Bunga roziman, chunki o'ynagan rolim shunga arziydi. Barchalarga rahmat. Mana shu yomon kommentariya bildirgan, negativlar bildirgan barchalarga rahmat. Qaysi biri? Endi yomon odam yomon xotin bo'ladi, boshqa variant yo'q-ku. Bu hayot qonuniga. To'g'risini aytsam, serialimiz oxiri nima bilmayman nima bo'lishini. Chunki hali so'nggi jarayon davom etyapti. Lekin ayanchli, juda ham ayanchli taqdir meni kutayotganini bilaman serial ichida. Uni men aniq bilaman. Lekin qamalish bu juda ham oson qutulish deb o'ylayman. To'g'risini aytsam, menga umuman ta'sir qilmayapti. Sababi sababini qanaqa tushunsam bo'ladi. U kinoda rol ijro etganman, lekin u inson men emasman. Demak, u kommentariy men uchun emas, rol uchun. Oson tushuntiraymi? Yusufdan ham yaxshiroq inson. Oybekni bunaqa yomonligiga sabab bor. Sabab bor. Hech qaysi yomon odam onadan yomon bo'lib tug'ilmagan hech qachon. Qanaqadir hayotiy urilishlar, yiqilishlarning hisobiga inson shu darajaga keladi. Lekin masalani yechimini boshqacharoq qilsa ham bo'ladi. Endi men roldagi Oybekni men o'zimni tasavvur qila olmayman, sababi u juda yomon inson. Birov haqqi, birov nogiron qilish, avariya qildirish, o'ldirib yuborish. Uni men hazm qila olmayman. Hozir agar qanchalik yomon bo'lib, nima uchun yomon bo'lib ketganini va ochib qo'ysam qiziq bo'lmay qoladi. Etdi, lekin sabab bor. Yomon bo'lib ketishiga sabab bor. Nimaga bu darajaga kelganiga sabab bor. Hammasiga sabab bor. Lekin ayta olmayman buni hozir. Juda ham qattiq jazolanadi Oybek. Lekin men emas. Hayot eng murakkab va eng oson bo'lgan insonning taqdiri bu hayot. Eng murakkab va eng oson. O'zgartirardim. Juda ham tubdan o'zgartirardim, lekin ayta olmayman qanaqa, nima. Eng asosiy narsa bu farosat va ong. Hayotim davomida qilgan xatolarim juda ham ko'p. Inson borki xato qiladi. Xatolarni evaziga qoqilishlarni, yiqilishlarni evaziga o'sha xatolarni boshqa qilmaslikka harakat qiladi. Va menda ham xuddi shunaqa. Xuddi shunday yashayman, lekin oradagi bitta ikkita joyni o'zgartiraman. Menga yashashim yoqadi. Hayot tarzim yoqadi menga. Xatolarni ko'p qilganman. To'g'rilash evaziga hammasi yaxshi. Yo'q. Menda shunaqa odat bor, harakat qilaman birovdan ortmaslikka va o'sha narsaga o'zimni yo'l qo'ymaslikka. Juda ham ishonuvchan odamman. Juda ham. Daje bir xillar aytadi, o'zim onam aytadi, juda ham soddasan deb aytadi menga. Sababi juda ham ishonuvchanman men. Eng og'ir kunim yo'q ekan onasiz. Yo'q. Endi og'irlikda bo'ladi.
Ondan yomon, undan og'irroq bo'lishi ham mumkin edi. O'shaning uchun men uchun og'ir kun deb ayta olmayman. Qo'rqadigan narsam bor. Lekin aytmayman. Bor lekin. Taqqoslashma. Keling shuni qalbga taqqoslaylik. Qalb qanchalik katta odam bo'lmasin, bittada sinishi mumkin-da. Kichkinagina. Gap bilan yoki qanaqadir nimadir bilan. Shuning uchun qalbga taqqoslab ora qoldim. Yig'latadigan narsa qachon oxirgi marta yig'langanimni esna olmayman. Eslolmayman. Nima? Baxt. Yashayotganimiz o'zi baxt. Atrofimizdagilar borligi baxt. Bizni xohlagan insonlarning borligi baxt. Shu Xudo tomonidan bizga berilgan hamma narsa baxt, hammasi baxt. Baxtliman deb hisoblayman. Qanaqadir chasli bo'ladi, kichkinagining chasli bo'ladi. O'shani olib qo'yib turib aytaman deb hisoblayman-da. Chunki endi kichkinadir chasli hisobiga men baxtsizman deb ayta olmayman-da. O'shani hisoblayman, men baxtliman. Haqiqat uchun yolg'on gapirmayman. Iloji boricha rost gapiraman, chunki o'rganganman shu narsaga. İlacı bağırıcı hakikat şundan orasını yetemem. Kançalı ağır bulmasın. Motivasyonu, kütçü, energiyanı evvela Allah vergen bence. Ve ailemden alamam, ota-onamdan alamam. Ben tez unutuyorum adamım. Tez esten çıkaramam. Mesela kimdir bilen sözüm kaçıp olsa, gafım kaçıp olsa uzoq 3 kun 4 kun esin chiqib ketadi. Bir xil vaqtlarda shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Nima uchun urushib qolganimni shu bilan eslamay qolaman deydi. Sevgi mening uchun havodan bor Alloh. Alloh sevish kerak va ota-onani sevish kerak. Shu sevgi. Xiyonat yo'q. Endi ja anu farishta emasman, mana yomonliklarim bor, lekin serialda kemasdi. Men ham insonman, mendan ham qanaqadir yomonlik chiqib turadi, lekin serialda kemas. Bey parvardigor qanaqadir ayb ishlab chiqib qolishi mumkin. Kimgadir qo'pol gapirib qolishimiz mumkin. Ayol kishi men uchun itoatkor bo'lish kerak. Itoatkor bo'lsa bo'ldi, qolgan hammasi joyida bo'ladi. Sensiz serialdan juda ham katta motivatsiya oldim. Juda ham qanaqa tushunsam bo'ladi. Aktyorski masterlik oldim. O'zim juda ham kerakli bo'lgan va hayotiy saboq oldim. Yo'qotgan narsam yo'q. Faqat oldim. O'zi odatda shunaqa yo'qotadigan narsamni nima deydi, yo'qotadigan narsamni chetga surib qo'yaman har doim. Faqat harakat qilaman olishga. Hayotda shiorim yo'q, lekin maqolim bor. Maqol o'zim shior qilganman. Vaqtli turganga, vaqtli turgan odamga Alloh beradi. Erta turganga. Juda ham uyquchi edim. Juda ham dangasa, juda ham uyquchi. Eng kamida 9-10 ko'p uxlardim. Endi sababi kechqurun kech uxlashim. Hali ham shunaqa kechqurun kech uxlayman, lekin ertalab 5 ta har kun turaman. Bu menga hayotga qiziqishimni juda ham oshirdi. Yoqyapti menga juda ham. Oxli turish. Haqiqatda aytganda Alloh beradi degani rost. Ishimda baraka bor, vaqtimda baraka bor. Hammaga maslahat berardim, oxli turish. Ona so'zida nimani tushunaman, nimani his qilaman. Ona bitta onani o'zi emas, ota-onada endi. Ona, ota butun olamni, butun borliq. Hammasini tushunaman. Jamiki olamni.
farzand bor anaqasi keladigan bo'lsa, ota-ona uchun balki o'zim yaxshi his qilgandirman, lekin ulardan so'rash kerak buni. Chunki rozi qilish, yaxshi farzand bo'lish og'ir narsa juda ham, katta narsa. Ulardan so'rash kerak buni. Lekin yomon farzandman deb aytmayman lekin. Bor albatta. Hurmatli yomon komentariyachilar. Avvalo bu rolga rozi bo'lishim hayotdagi yomonliklarni ko'rsatib berish maqsadim bo'lgan. Haqiqatda shunaqa insonlar bor. To'g'ri. Yusuf bilan charos ajrashtirib yubordim. Ular yomonliklar qildim. Nima uchun? Maqsadim o'sha hayotiy yomonliklardan chiqarib berish, ko'rsatib berish. Aslida shunaqa insonlar bor, men ko'zim bilan ko'rganman, shunaqa tanishlarim ham bor kerak bo'lsa. O'shalar qanaqadir ma'noda azgina bo'lsa ham o'ziga nimadir olsa, yaxshilik, yomonlikni oxiri yaxshi bo'lsa-ku degan motivatsiyani olsa, bu o'ynagan rolimni yutug'i bo'ladi. Va men yana aytib o'taman, juda ham oxir yaxshilik bilan tugamaydi. Men o'ynagan rolim oxiri juda ham yomonlik bilan tugaydi. E'tiboringiz uchun rahmat, qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun ham rahmat, yomon kommentariy yozayotganlar sizlarga alohida rahmat. Hali nima desam bo'ladi, sizlar kutayotgan, sizlar o'ylayotgan yangiliklar bo'ladi. Yusuf, Charos, Oybek nihoyasi baribir bo'ladi. Buni sekin-sekin serial davomida ko'rib olasizlar. Hammangizga kattakon rahmat. Salomat bo'linglar.